Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'rtola bizda esa mini divishnik Nigoraxonning uylarida. Chiroylisan, go'zalsan. Go'zalsan. Maskalarimiz bor. Umidaxon kemaslaridan minna-minna tushirish bilan oborilar. Assalom. Umidaxon. Umidaxon bir nima deb qo'ying go'zalim. Voy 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 ozganingizni qaytib bel bo'lib. Mana bu qizni tanimayman ko'p kimdagi. Chunki menga bir nima dedi kirishi bilan. Aytayim nima deganingni menga go'zal. O'rtalar eng qimmat ovqatni menyusini hosiliga joylayman. Rotin hamda eng zo'r tushunka. Muallif tushunkasidan ovqat. Lekin yaponiya mamadan bir dunyo ovqat zakaz qilib qo'yuvdim men. O'rtog'im shuni qilib beraman komolib siz yeyishingiz kerak dedi. Mayli, qani meni boqyapti umid hozir. Hozir boqardim. Umid sizlar hali mana ko'ynak kiyganimda so'radinglar, qayerdan oldingiz? Ishxonamizda noza shop bor. Shundan oldim. Bu eng kichkinasi ekan. Eng kichkinasi ekan. Bu demin bu eng kichkinasi bo'lsa, bundan kattalari bor. Bemalol noza shopga yozsanglar olasizlar. Ana kuni jigari yubkanmi ham? Muqaddas to'nlar ko'ylak kiyganimmi? Shu yerdan olgandim. Ana, chiroyli bo'lib turibdim. Noza shop. Ana Umidaxonning firmali ovqatlari. Rosa zo'r o'rtalar qilib ko'ringlar, tushonka va bu anaqa rolton. Mana roltonda mayin bo'lib chiqadi. Soli bo'ladi. Ha, ha mana soli bo'ladi. Rahmat sizga Umidaxon. Olaman.